Okaysiz, a? Gaping bormi, uka? Aytmoqchimanki, xarakteringiz. Gapiraver, ukam. Bo'ldi, uka. Siz haligi urgan qarindoshim Yodgor bor-ku. Xo'sh. Gapiraveraymi? Gapir, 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 uka. Siz haligi Ha? nimadan boshlasam ekan, Sabr opa? Bilasizmi, go'zalsiz aytib yuboraymi? Cho'zma, uka, endi bo'ladigan Portlamaysiz-mi? gapni gapiradi de. Portlamasangiz bo'ldi. Ha? Unday bo'lsa, aytganim bo'lsin. Qarindoshim bilan jiyaningiz bir-biriga ko'zini sal kattaroq ochib qo'yibdi-de. Nima demoqchi bo'lganimni o'zingiz yaxshi tushundingiz shekilli. Sapur opa, Sapur opa, go'zallashib ketyapsiz. Go'zallashyapsiz, unaqa qilmang. Sevib qolaman bo'lmasa, Sapur opa.